Kambag'al yigit go'zal bir qizga uylandi. Uyga ertaroq qaytgan kuni uydagi holat uni yig'lashga majbur qildi. Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Sevgi yosh tabaqa, boylik va kambag'allik degan narsalarga umuman ahamiyat bermaydi deyishadi. Haqiqiy sevgi degani bu boylikda ham, kambag'allikda ham birga bo'lmoq deganidir. Afsuski, hozirgi kunda pul, maosh, tashqi ko'rinish birinchi o'rinda turadigan bo'lib qoldi. Yurakdan sevadiganlar juda ham kamayib ketdi. Bugun sizlarga internetda tarqalib mashhur bo'lib ketgan bir voqea haqida so'zlab bermoqchiman. Bu voqeani kim yozganini hech kim bilmaydi, lekin u haqiqiy sevgi qanday bo'lishi kerakligini odamlarga yetkaza olgan. Hammasi bir yigitni katta shaharga ish izlab kelishidan boshlangandi. U quruvchilikka ishga joylashganda oradan bir necha kun o'tib, ko'zlari juda ham chiroyli, sochlari uzun, go'zal bir qiz bilan tanishib qolgandi. Bu yigitga u qizni xulqi, o'zini tutishi juda ham yoqib qolgandi. U xushchaqchaq, ochiq ko'ngil qiz edi. U qizni bir zumda sevib qolgandi va u qizdan unga turmushga chiqishini so'radi. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Ular tez orada turmush qurdilar. Ko'pchilik go'zal bir qiz oddiy kambag'al yigitga turmushga chiqqanini tushuna olmasdilar. Afsuski, yigitni ish yuzasidan tuzilgan hujjatlari muddati tugab, uyiga qishloqqa qaytadigan muddat yetib kelgandi. Bir umr shahar sharoitida yashagan qiz ham hech ikkilanmasdan u bilan qishloq tomon yo'l oldi. Ular qishloqda chorvachilik bilan shug'ullana boshlashdi. Yigit qizni bunday ishlarga juda ham noziklik qilishini ko'rib, bir kun uyda qolishini, u uchun barcha yaxshi narsalarni berishga bor kuchi bilan o'zi harakat qilishini aytdi. Avvaliga qiz biz bir oilamiz, birgalikda bir-birimizni qo'llab-quvvatlashimiz kerak deb qarshilik qila boshladi. Lekin yigit uni ko'ndirdi. Oradan kunlar o'tdi. Yigit uydan tong saharda ishga ketardi, kech tunda uyiga qaytardi. Lekin har kuni ro'zg'or uchun ayoliga pul tashlab ketardi. Lekin gohida pul kamroq bo'lardi. Bir kuni qiz yangi taroq olish uchun yigitdan pul so'radi. Yigit esa hozir juda ham puli kam ekanini, hatto soatini ta'mirlatishga ham puli yo'q ekanini aytadi. Qiz ham vaziyatni to'g'ri tushundi. Yigit esa yana ishiga yo'l oldi. U o'sha kuni ishdan ertaroq bo'shadi. Keyin o'sha soatlar sotiladigan do'konga qarab yo'l oldi. U ayolning iltimosini esdan chiqarmagandi. U o'z soatini ta'mirlatish o'rniga uni arzonroqqa bo'lsa ham sotishga qaror qildi. U bu pullarga yangi taroq hamda ro'zg'or uchun bozorlik qilib uyiga qaytgandi. U uyiga qaytib ayolini soch turmagidan hayratda qolgandi. Uning endi sochi kalta edi. U nimaga sochlaringni oldirib yubording deb so'raydi. Ma'lum bo'lishicha u eriga yangi soat olish uchun sochlarini sotgan ekan. U o'z erini xursand qilish uchun yillar mobaynida o'stirgan sochidan voz kechganda, u esa erini taroq olib kelganiga ko'zi tushadi va yig'lab yuboradi. Ular yo'qotgan narsalarni o'ylab emas, balki sevgilarini kuchliligidan yig'lashayotgandi. Haqiqiy sevgi hayotdagidek bo'lishi lozim. Ovqat mingan shahzodalar faqatgina ertaklarda bo'ladi. Sevgi bu bor narsalarni hammasini sevgisiga baxshida qilish deganidir. O'ylaymizki, bu video sizga yoqdi. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni, o'z fikrlaringizni esa kommentariyada yozib qoldirishni unutmang.